har qanday mahsulotni eksport qilishning o'ziga yarasha qoidalari hamda fitosanitar talablari bor. Xususan, mosh eksportida ham. Bugun aynan mosh mahsulotini Xitoyga eksport qilishda ana shunday talablar asosida faoliyat olib borilmoqda. O'zdav karantin inspeksiyasi bilan hamkorlikdagi faoliyat samarasi o'laroq Chin yurtiga mosh eksportini amalga oshiruvchi korxonalar va importyor soni ortib borayotganini ham alohida ta'kidlash joiz. Xo'sh, tadbirkorlarimizning moshni eksport qilishdagi talablari nimalardan iborat? Ular bu haqda to'liq ma'lumotga egami? Hozirgi lavha shu haqda. Bugungi kunda mosh mahsulotini yurtimizning Samarqand, Jizzax, Farg'ona, Navoiy, Toshkent shahridagi va yana 8 ta korxona xorij bozorlariga eksport qilish huquqiga ega. Xitoyga mosh eksport qilmoqchi bo'lgan tadbirkorlar Xitoy karantin xizmati tomonidan o'rnatilgan fitosanitariya talablari, oziq-ovqat xavfsizligi va gigiyena standartlariga rioya etishlari muhim hisoblanadi. Jumladan mahsulotlarni eksport qilishga faqat Xitoy fitosanitariya xizmati reyestriga kiritilgan korxonalarga ruxsat beriladi. Bugungi kunda mamlakatimizdan ushbu ro'yxatga 54 ta korxona kiritilgan. Mosh mahsulotini, masalan, Xitoy Xalq Respublikasiga eksport qilish rejalashtirgan mahalliy tadbirkorlarimiz avvalambor o'simlik karantin davlat inspeksiyasiga yozma ravishda murojaat qilishlari kerak. Xitoy karantin xizmatining asosiy talablariga binoan eksportyor korxona o'ziga tegishli saralash va qadoqlash uskunalariga, laboratoriyaga va alohida moshga mo'ljallangan omborxonaga ega bo'lishi kerak. Bundan tashqari, eksport qilinadigan har bir mahsulotning qadog'ining ustida maxsus belgi, ya'ni markirovka yopishtirilgan bo'lishi shart. Bu markirovkada eksportyor haqidagi ma'lumotlar, ya'ni nomi, manzili, kontakt raqamlari mavjud bo'lishi kerak. Shuningdek, korxona eksport qilish uchun o'zining saralash uskunasi, Xitoyga eksportga chiqariladigan mahsulot uchun alohida omborxona, kichik laboratoriyasiga ega bo'lishi lozim. Har yarim yil mobaynida omborxonani fumigatsiya, ya'ni zararsizlantirish maqsadga muvofiq. Ma'lumot o'rnida aytish kerakki, 2020 yilda O'zbekistondan Xitoyga 33210 tonna mosh eksport qilingan. Asosiy bozorimiz Xitoy bozori hisoblanadi hozirgi kunda. Xitoy bozoriga kirishda bizlarda davlat karantin inspeksiyasi xodimlar karantin tashkilotida juda katta yordam berdi. Mana hozir o'tgan hafta Xitoy davlatiga eksport qilishga ruxsat oldik. Yani to'g'ridan to'g'ri Xitoy bozoriga eksport qilishga imkonimiz bo'ladi. Karantin xizmatlari o'rtasidagi muzokaralar natijasida aytish mumkinki, tadbirkorlar moshni Hindiston, Xitoy, Janubiy Koreya, Yaponiya, Filippin, Eron, Vietnam, Isroil, Misr, Pokiston, Tailand, Iordaniya, Indoneziya, AQSh, Marokash, Bangladesh, Mustaqil Davlatlar Hamdo'stligi va Yevropa Ittifoqining bir qator davlatlariga eksport qilishlari mumkin.